Barchaga salom bo'lsin, aziz obunachilar. Albatta Farg'ona mashina bozoridamiz. 07-08-01 Lada Grandr. Lada Kalina so'ragan akalarimiz, mana bunaqa mashinalar so'raganlarga hammasidan sumka qildik. 01 gacha sumka qilib qo'ydim. Yo'qsa bir dondan like bosib qo'ysa, ana shu 01 ga vaqtim besh ketdim. Sizlar videoni ko'rsalaring tushunib olasiz, nimaga unaqa deganimni. Xullas, eng zo'rlarini sumka qildim sizlar uchun. Mana bunaqa 07lardan ham bor akalar. Videoda ko'ramiz bo'lmasa akalar. Bosamiz like. Minoksidillarimizni 5, 10, 15, 16% gacha bor. Ochiqona aytganda 90% odamga effektini beryapti. 5% lik minoksidillarimizni birinchi o'rinda tavsiya qilamiz yangi boshlayotgan insonlar uchun. Boshqa insonlar uchun 10, 15, 16% dan foydalansa, effektini yanada yuqori darajaga keltirib beradi. Bu mahsulotlarning zakasi berish uchun ekranda ko'rinib turgan qisqa raqamlaringizga qo'ng'iroq qilasiz. Mijozlarimizga do'konlarimiz bor. Moskvada metro avtozavodski, Peterda metro Sendai Ploshchad bemalol kelishingiz mumkin. 2008-yilda ishlab chiqarilgan aziz obunachilar 07 ishqbozlariga mana 07lardan ham ko'rsatib olaveramiz. Metallari bor, stonovka bo'lgan, tayyor. Afsona TV aka. Afsona TV. Mana. Poli tashab qo'yilgan chexollar bo'lgan mana. Mashina holati. Ko'rinishlar. Orqalari ham kengini. Orqasida kolonkalarigacha bor. Metani bor. Zapaska bor mana. Benzin bak bor. 07 2107. Nolette sonra gelirler gelme, elbette noletelerden çıkaramız ekeler. Yeten sonu kuru gel. Ne için bunlar hayke? $4000. Kime bor? Kaç kılıçtı pazarda? Ha hala nakit bilmiyorsunuz, toşni. Telefon numarınız? 93'lik 420-0041 qo'ng'iroq qilib turasizlar akalar, aloqaga chiqib, bemalol o'zlaring kelishib bo'lsalaring bo'ladi mana holat. 2008-yilda ishlab chiqarilgan mana yana bitta 07 akalar. Navroti bor. Navroti bormi buni? Sentrdan bor. Gap yo'q. Sentrdan bor. Hamma ishlaydi. Metan ustunovka bo'lgan. Mana motor holati. Ha. Nimasi bor ekanda, ha? Mechanik pultugacha bor ekan. Pultlarigacha bor ekanlar mana. Chexol, pullik hamma yo'q bo'lgan mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Mashina vapshim. Orqalari ham. Pulligini ham qo'ygansiz ekanda aka, lindumgacha. Mana tvon kalonka ham ishlaydi. Ishlaydi. Qani buni ochingchi bo'lmas. 07 aka, 2107. Zo'r ekan mashina lekin. Traska qanaqa bunda aka? 50-50, 50% traska. 50-50 endi mashinani chiroyli qilib olib chiqilgan. Temir metani, dokumentani, 80. Temir metani bor, zapaskasi bor, benzin bak bu yoqda turibdi. Shunga bo'lganmi bu? Shumizalasa bo'lgan, ha? Bo'ldi shumizala. Shunga bo'lgan ekan akalar mana. 2008. Shumizalasa bo'lgan akalar. Minaman deganlar bo'lsa, qidirib yurganlar bo'lsa, aloqaga chiqsalaring bo'ladi, narxini kelishtirib beradi. Qancha narx aka? $4000. Kami bor? Kami bor. Avariya bo'lmagan lekin, ha? Udar ko'rmagan. Udar ko'rmagan mashina. $4000 kami bor, kelishtirib berasiz. Qancha qildi bugun bozorda? Hozir 33. 3300 ni ko'rgan, sotkangiz yo'q. Qo'shilsa sotasiz. Telefon nomi? Xohlasa qo'shilsa sotamiz. Telefon nomi? 93lik. 93lik. 371 371 2107 2107 oxiri ham 2107. Buni ham 2107. Ha, gap yo'q lekin. Ha, qayerdagi aka? Tashlab. Tashlabdi mashinasi. Olidoq odam rasvod qilmaydimi axir? Yo'q, tayyor mashina, faqat minadi oloq. Chichib chetmay qolsa kutib bera olasizmi? Kelishib qolsangiz. $200 yetmasa mayli, qilib beraverasiz, ha? Buni yili necha? 2011. 2011 aka mana. Yana bitta 07 akalar, 2107 tonirovkalar, jicha boshqacharoq ekan, ko'ramiz. Qani aka?
Biz hem kurbağa gidiyoruz ki. Neyle var ha? Metan sonu kabuk ha? Priyora mı? Ama lada priyora. Almas teşelim ya mı? 230 geçiyor. 230? Tezli. Benim 230 geçiyor yani tezli. Gel ki yalnız benim kurgan ne kemene? Yemek? 2011 yılı. Olik, çihol. Muhalat. Allah şunu kaya kemene. Mekanike. Allah da priyora. Tarçı olarak kendim ama sakin abim ola. Bana ekeler. Şu hamma yo bo'yinaga shu kolonkalar sug'urib olgan chata bo'libdi. Gap yo'q lekin. Ha, mana shunaqa. Ochingchi buni orqasini. Aka pulta ochiladi. Ha, pult yo'qmi? Ha. Sizda ochiladi. Mana u kalit ochiladi. Metan bor, temir metan, zapaska balon. Bizim bakan bor joyda. Bizim bo'lib turadi, ranka. Kraskasi bormi, nech foiz? Kraskasi 25%. 25% kraskasi bor ekan. Bormi menaman degan mana 07 ishqozlar uchun. Nech pul narxi ekan? 6000 cha kami bor. 6000 dollar ozgina kami bor. Kelishtirib berasiz, oldidan tushib berasiz. Qanchani ko'rdi bugun bozorda? 5200 ni. 5200 ni ko'rdi, sotgan yo'q. Qo'shilsa sotamiz. Telefon nomeringiz? 90'lik 778 2108 rakamiga qo'ng'iroq qilish o'radi. Nargisinikini 2107 ekan. Bunisi 2108. Ha, bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q ekan. Mana akalar, qo'ng'iroq qilinglar, kelishtirib beradi narxini. 2009. Bo'ldi, 2009-yilda ishlab chiqarilgan aziz obunachilar. Polni asvijit bo'lgan ekan. 07 ishqozlariga sakadiska balonlarda qo'yib qo'ygan. Ha, metallari bor. Ustunlikda bo'lgan. Motor rasxoti yo'qmi bunda aka? Yo'q, motor rasxoti yo'q. Ha, gaz qo'yib minsa bo'ldi. Qo'llik, maydafon, chixol, pixol hamma yo'q joyida. Mana buni qaranglar. Mana metu slyutori ham bor, turibdi. Filtrigacha bor ekan. Metan bor, mana kolonkasi. Benzin bak bu yoqda. Zapaska yo'q ekan lekin, zapaska olib tashlashgan ekan. Polni shumka. Polni shumka. Mashina shumka ekan, polni. Bu posonga qo'yilganmi-ki bu? Ha, bo'ldi, ob o'tib ketdim aka bitta. Nech pul narxi aka? Mana bu egasiga qarata aytib o'tiraman. Ha? 4.5 dollar kami bor. Bozor qancha qildi aka buni? 3800 dollar qildi, berganingiz yo'q. Qo'shib sotamiz. Yo berib yuborasiz narx bo'lsa. Qo'shish kerak-a. Telefon nomer? 97-lik 596 51-61 rakamiga qo'ng'iroq qilasiz mana. Qayerdagi mashina? Quvaniki ekan mana. Bo'l. Rasxot yo'q ekan mashinada umuman. Bu retromi bu? Nechinchi yil bu aka? Aka 84-yil toza. 84-yil kraska toza. Kraskasi toza. 06. 06 aka. Aha, kraskasi yo'q umuman. Kraskasi yo'q. Endi bor misol uchun chaqa chuqa. Ha, chaqa chuqalari bor, yilim sol bo'lib, qaydi paroylari chirib qo'ygan bo'ladi. Atak mashina retroga qilingan. Bo'ldi aka. Motorlar qilib qo'yilgan. Metan. SPG'ga nimalar, dokumentlari bor. Dokumentlari bor. Hop, zapaska balon, benzin bak bor. Bor, benzin, hop, benzinda. Benzin iloji yo'q. Benzin bak. Qani? Motorlarni qildirganmiz aka. Qani? Aka, yaxshimisiz? Qildirganmiz. Ha. Signalni ko'rasizmi, radnoy? Bo'ldi. O'ziniki hamma yo'q aka. Ha, signallar radnoy aka. Kolonka, Daiwo, xullas hamma yo'g'i joyda. Shunga bo'lmagan bu. Pollik chixol bo'lgan ekan. Hidini qaranglar buni. Nima sepdingiz bunga? Sizga qaramagan. Shirin ekan o'sha yerda.
Ana vaching chozi so'ramayman. Moshinani qaranglar mana. 06-inch qozlar. Asijdaralashtirilgan. Qondidagi? Gap yo'q lekin. Dubayga asij to'ring. Bo'ldi. Ochinchi. Hop. Ana holati. Xo'p, motorimiz 01 ekan. Motorni o'ziga 3.5 ming rasxod qilganmiz ekan. Motoriga? Motoriga. Xadoy motorlar, temir. Stonovka, metan stonovka bo'lgan. Bo'ldi mana. Nech pul endi narxi aka? 33 million deyapti aka. 33 million kami bor. Bozor qancha qilgan? 2.5 mingga bermadi. 2.5 ming dollarga bergansiz yo'q. Qo'shilsa sotamiz. Telefon nomeringiz? 91 lik. 113. 81-13 raqam chiqishi kerak. Qayerdagi mashina? Toshloqniki aka. Toshloqniki. Nechta rasxod qiladi bu? 108 ta. 100 ga 8 ta rasxod qiladi aka mana. 86? 86-inchi yilda ishlab chiqargan azobunachilar 06 ishbozlariga 06 lardan ko'rsatamiz. Balonlar yangi qo'ygansizmi aka? Kecha qo'ydingizmi? Motor qanaqa endi aka? 11. Metan stanovka bo'lgan. Temirmi metani? Temir balon. Kraska? Radnoy, orqa qanotida udar kaltak, unaqa narsa yo'q, ha? Xo'p. Ichkilar, qaranglar, ichkilar. Mana, poligacha bo'lgan chixol. Endi rabochi bo'lsa ham bor. Magnitofon bor. Mana. Bu qanotida bor. Ha, o'zi ko'rinib turibdi. Zavodda qilib berolmaydi aka. Zavodda qilish ham bo'lmaydi baribir. Hammaga bir narsa tushganmikan? Yo'q, ketmoqda. Ha, ketmoqda. Metan bor. Bankrat kulich pulich o'ziniki zavodsiz qo'y. Zapasga bor. Benzin bak. Bu yoqda aka. O'zingiz minib yurgansizmi buni? Mana akamiz o'zi minib yurgan ekan mashinani. Nech pul aka bu? 3000. 3000 dollar. Yo 30 million mi? 30 million ham siz. 30 million. Kami bor. Qancha qilishdi bozor? Bozor qancha qilishdi? Narx qilishdimi? 2300 qilishdi. 2300 ni ko'rdi, sotkangiz yo'q. Qo'shilsa sotamiz. Telefon nomeringiz? 90. 90lik? 530. 88-72 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishilgan holatda sotiladi. Bo'ldi, aloqa chiqishadi. Qisir bunimi? Nechi yil? 95. 95-yilda ishlab chiqarilgan azobunachilar 06 minmoqchi bo'lganlarga. Akamizni o'zi o'zingizniki? Nomingizda mashina. Bo'ldi. Pulinglar bo'lgan, bar-bor. Rol holatlari, magnitofon, mexanik albatta. Yurgan qancha buni? Bu yurgani hisoblasdi endi aka. Yurgani. Hisoblasdi. Metani bormidi buni? Metani bor. O'zingiz minib yurgan mashina kolonkalari bor aka mana orqasida. Qilingan yo'q aka. Shuni mo'ykan qilib chiqib ko'rdingiz. Ha, gap yo'q aka. Mo'ykan qilib chiqdi mana Jiguli. Bu qanaqa chiladi aka? Barmoqdan yapti qarang, chetda. Sensor ekan, kela mana barmoqqa ochilar ekan. Tak, nechtalik bu? 65 talik. Zapaska bor, benzin bak bor. Hozir benzinda. Yo'q, gazda. Gazda. Gazi bormi hozir? 100 ta gazi bor. O'sha bizlar sotiladi. Gap yo'q mana. Benzin bakida benzin bor i metan bakida metani bor ekan aka. Mana. Jiguli so'raganlarga. Jiguli. Qani ochinchi buni aka? Ha, Rossiyami? Mana akalar. Motorda rasxod yo'q. Yo'q. Mana. Antifriz. Antifriz ta mashina. Rasxod yo'q. Rasxod yo'q. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik 301. 301. 80. 80. 91. 91. Nechi pul endi buni? 3000 so'rayapti. 3000 dollar. Kami bor. O'tib berasiz. O'tib beraman. Variant qilib berasizmi? Yetmay qolganiga? Kutib bera olmaysizmi ozmoz? Dehqonchilik mashina. 3000 dan shu berasiz axir. Qancha qilishdi bugun? Narx qilishdi, lekin mo'jalga yetmayapti menga. Bo'ldi. Qayerdagi mashina? Yozivondi mashinasi ekan akalar. Mana akalar. Afsona TV aka. Yili necha? 76-yil yilda ishlab chiqarilgan azobunachilar 01 minamandagi akalarimizga mana 01 lardan ko'rsatib yuboramiz mana. Ishqozlari bo'lsa 01 07 02 deganlar uchun
Açın bu ne ki arkasını? Bana. Hamma yok joyda akalar. Bu kraska bo'lganmi bu? Bunda kraska. Tepasi qora yu deymanda. Bu material aka. Material mı? Kapron akalar, zapaska yok. Benzin bak bu yoqda aka, ha? Bor. 7 tarafsut. 7 tarafsut qiladi. Material aka tepasi. Chixollar bo'lgan. Sidina ham kobalt sidina shekilli aka. Sidinasi qizidimi? Gap yo'q lekin. Mana sidina qizidi ekan akalar. Ko'rganmisizlar 01 da sidina qizishini. Mana bor ekan, ochinchi motorda ekan. Antiqa yo'q aka. Gap yo'q lekin. Elektromobil aka bu. Elektromobilmi bu? Metan stromka bo'lgan. Elektromobilga yetib. Yo'qmi hozir akkumulyator? Qani akkumulyator? O'xshatib yuborsizlar lekin. Stop start. Akkumulyatorni boshqa yoqqa tiqdingizmi deymanda? Barda joyga cho'ntagiga solib qo'ying. Gap yo'q. O'tatishni ko'rdinglarmi akalar? Mana bu narsada o'tatyapti mashinani. Necha pul narxi aka? 3000 ga bo'lsa beraman. 3000 dollar narx bo'lsa beramiz. Kelishtirib berasiz, ha? Yo'q. 3000 dan tushib bermaysizmi? Bo'lishi 3000 dollar ekan akalar. Mana qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Mashinalar haqiqatdan haqbag'iga hamma yo'g'iga sarf qilingan. Noldan terilgan mashina. Mashina noldan terilgan. Hamma yo'q original. Kalonkalarigacha qimmatidan qo'yilgan. Ammo bitta kraskasi bor xolos, ha? Kraska aka. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? Oldi ko'ta butun. Telefon 77lik. 77lik. 012 0282 raqamiga mana qo'ng'iroq qilsalaring bo'ladi akalar. Xo'p, bozorga bersak aka, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Xo'p.